Assalomu alaykum. Aziz qadrdonlar, mana dehqonchiliklarimizni boshladik. Uzumlarni uzishni boshladik. Bugun 4-iyul. Juma kunlikda Dalvazinda uzumlarni uzyapmiz. O'zimiz dehqonchiliklar. Mana shu uzumni bir boshini qo'yib ko'rdik. Qo'ydik. Mana hozir qo'yamiz, ko'ramiz. 660 kelib turibdi. Qora uzumlarni uzyapmiz. Mana boshlar. Sho'ri yo'q, shirasi yo'q. Nihoyatda yaxshi. Muhammad Umar, uzum uzyapsizmi siz ham? Ha o'g'lim? Uzum yeyapsizmi? Chavo qilib qo'ying. Bau de. Voy. Uzum yeyapsizmi? Kim uzum u? Laganchada uzum kimniki? Uzum achchiqmi, shirinmi? Shirinmi? Voy. Mana Mahmudjon mana uzum yeyapti. Rahmatullohga hormang. Charchamayapsizmi aka? Qale uzumlar yaxshi bo'ptimi? Dalvazinda uzumlarida dunyoga o'tgan yildan ko'proq bo'ldi. Ama jahonga chiqaramiz ekanda, xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin. E'tiboringlar uchun rahmat.